Film nomi Ko'zgu. Ofis stol ortida ko'k kostyum shim kiygan erkak. Keling. Rasuljon Nabijonovich, kol markazimizga yangi vakansiya bo'yicha xodim kelgan edi. Yoningizga kiraversammi? Kirsinlar. Havorang ko'ylak va qora shimdagi sochlari yoyilgan kotiba xonani tark etdi. Kotiba eshikni ochib xonaga kirdi. Oq ko'ylak va shim kiygan sochlari bir tomonga yoyilgan nogironlar aravachasidagi yosh qizni kuzatib qo'ydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizning qo'lida qog'oz. Kotiba stullarni surib, aravachani yaqinroq itarib qo'ydi va o'zi chiqib ketdi. Keling. Yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Men e'lon bo'yicha keldim oldingizga. Aniq e'lon bo'yicha keldingizmi? Ha. Kol markaziga operativ bo'yicha e'lon qilgan ekansiz. Bizaga uzr, to'g'ri kelmaysiz bizaga. Nimaga? Hatto bu hujjatlarni ko'rib chiqing. Qiz qog'ozni uzatdi. Erkak qaramay qo'yib qo'ydi. Biz o'zimiz aloqaga chiqamiz. Durdona! Bularni kuzatib qo'yib keling, xonamga kiring. Rahmat. Kotiba stollarni surib, aravachani eshik tomon sudradi. Xonaning devorlari qaymoq rangda, eshik to'q ko'k rangda. Xonaning o'rtasida stol T shaklida joylashgan. Uning atrofida qora rangdagi stollar, javonda sertifikatlar va kitoblar taxlangan. Xonaning burchagida tuvakda o'simlik. Kotiba qizni kuzatib, xonaga qaytib kirdi. Labay. Durdona, bizani korxonaga bunaqalarni ishga olib kelmang. Axir nega? Ular ham odam-ku. Keling dedim, olib keling, kerak emas sizga bunaqalar. Hujjatlarni g'ijimlab axlatga tashladi. Ketsam bo'ladi. Bo'ladi. Erkak uyida. Eshik va devorlari tilla naqshlar bilan bezatilgan. O'zimga boshqa ish topmasam bo'lmaydi. Odam yomon charchabdi. Keng oynali naqshdor trimo. Oyna oldiga kelib ko'zguga qaradi. Ish qidirib kelgan qiz oq-qora ranglarda xayolidan o'tdi. Kol markaziga operativ bo'yicha e'lon qilgan ekansiz. Erkak u yoqdan bu yoqqa yuribdi. Ko'zguni oldida to'xtab o'ziga qaradi. Sizga uzr, to'g'ri kelmaysiz. U va uning aksi oq va pushti ranglar bilan yonib xonadan g'oyib bo'ldi. Endi u ko'chada mashina to'xtatyapti. Chilonzorga assalomu alaykum. Chilonzor. Chilonzorga. Haydovchi imo ishoralar tilida javob berdi va tushunmay ketdi. U keyingi mashinani to'xtatdi. Chilonzorga 20 ming. Bu haydovchi ham imo ishoralar tilida gapirdi va ular bir-birlarini tushunmadilar. Nima sallam, meni ustimdan kulyapsiz, sallami? Gapir. Men tushunmayapman seni gapingni. Haydovchi tushunmay qo'lini siltab, hafsalasi pul bo'lib ketdi. Erkak ko'p qavatli uylar joylashgan ko'chani kesib o'tib, avtobus bekatiga keldi. Bekatning tomi bekih, devorlari yo'l-yo'l qafasli. Bekatda turli xil nogironligi bor odamlar turibdi. Yo'lning narigi betida ko'p qavatli uylar joylashgan. Bekatga qora rangdagi pastki va tepa qismi kul rang, chetlarida yashil chiziqli U-Tong modelidagi elektrobus keldi. Avtobus xodimi maxsus pandusni tushirdi. Biri nogironlar aravachasida, ikkinchisi g'ildirakli xassali ikki ayol, ko'zi ojiz erkak va bola xodim yordamida avtobusga chiqishdi. Erkak esa ularga qarab chiqishlarini kutib turdi. Quyosh juda yorqin porlamoqda, erkak terlaganidan yuzini qo'li bilan artmoqda. Avtobus xodimi yo'lakni ko'tarib qo'ydi. Erkak ham ularni ketidan chiqmoqchi bo'ldi. "Ya, aka, to'xting. Oldingizda yordamchingiz yo'q ekan. Qayerga chiqasiz?" "Avtobusga." "Akajon, sizni qo'ya olmayman. O'zingizga xavfsizlik uchun men bor uzr, akajon." "Ya, mumkin emasmi?" "Yo, o'zingizga xavfsizlik uchun." Ketdi. Avtobus eshiklarini yopib bekatni tark etdi. Erkak avtobus tomon biroz qarab, ilojsizlikdan yo'lni piyoda davom ettirdi. U yo'lning narigi betiga o'tdi. Uning o'ng tomonida ko'p qavatli uylar va ularning tagida bir qator bo'lib turli xil maishiy mahsulotlar do'konlari. O'ng tomonida esa yo'lning yuzida bir nechta do'konlar joylashgan, ularning oldida mashinalar parkovka qilingan. U imo ishoralar tilida gaplashayotgan yo'lovchilarni oldiga bordi. Kechirasiz.
Chilonzorga qanaqa borsa bo'ladi? Obbo. Bu yerda ham nogironli. Nima bo'yapti o'zi? Yo'lovchilarning biri oq ko'ylak kiygan yosh yigit va oq futbolkadagi o'rta yoshdagi erkak. Ular bir-birlarini tushunmay o'z yo'llarini davom ettirdilar. Erkak devorlari olovrang, jigarrang yo'l-yo'l naqshli, tepasida tashrif xoto yozuvli, eshiklari shishadan bo'lgan binoga kirdi. Kirishda bir nechta kulrang divan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, xizmat. Men suhbatga keluvdim. Yaxshi. Unda mana bu hujjat bilan tanishib chiqing. Marhamat. Nima bu? Hech narsa yo'q-ku unda. Nima savodingiz yo'qmi? Barmoq bilan o'qiydi-da. Hujjat Brayl yozuvida. Bo'mbo'shku bu. Barmog'ingiz sezadimi? Nogironligingiz bormi? Yo'q, qanaqa nogironlik? Ah, sog'lommisiz? Men sog'lomman. Ah, unda kechirasiz. Ha, mayli, qilming. Hammasi Xudodan-da. Alloh suygan bandasiga dard beradi. Ah, bu yozuv ko'z ojizlari uchun mo'ljallangan. Buni barmoqda o'qiydi. Ko'z ojiz kotiba telefonni qo'lga oldi va raqamlarni terayapti. Ulug'bek Abdujabbarovich, suhbatga kelishgan ekan. Yoningizga kirib olsak, maylimi? Tubaning to'g'risida kompyuterning monitori, klaviatura va sichqon. O'ng tomonida katta monitor. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Kutish to'g'ridan o'ngga. Kutish joyida kutib turing, marhamat. Kotiba oq-qora kostyumda kulrang keng stol ortida. Orqasidagi devorda tashrif xoto yozuvsi chiroqlar bilan yonib turibdi. Stol ustida turli davlatlarni bayroqlari. Erkak mehmonxonaning uzun koridoridan kutish zaliga kirdi va divanga o'tirdi. Bir-birlarini qo'lidan tutgan qiz va yigit oqsoqlanib kirib kelishdi. Yulduz, bizani ham ishga olsharmikan? Xudo xolisa olishadi. Olishadi? Olishadi. Yuring, chiqaring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani, o'tiring. Rahmat. Voy Bahrom aka, qarang, bechora bitta o'zlari ketdilar. Qanaqa kunda nima qiladi bitta o'zi? Uyda o'tirsa bo'lmaydi, ha? Shunday. Men ham bitta tanishim bor edi sizga o'xshagan. Bechora. Vafot etib ketdi. Do'stim, nimaga keldingiz bu yoqqa? Suhbatga keldim. Tizzasini qoqayapti. Mayli, mayli, mayli. Eson-omon otib oling suhbatlardan. Keling. Erkak hashamatli xonaga kirdi. Stol ortida ko'zi ojiz rahbar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, xizmat. Suhbatga keldim. Boya kotibam aytgan nogironligi yo'q nomzodsizmisiz? Bizani talablarimiz bilan tanishib chiqdingizmi? Umuman tushunmadim. Savodingiz yo'qmi? Chinarli. O'zi bizda sizga o'xshaganlarni normal odamlar bilan, ya'ni nogironligi bo'lgan normal odamlar bilan qo'shib o'qitish masalasini ko'rib chiqish kerak. Xo'p, mayli, endi siz ham odamsiz. Sizni ham hurmat qilishimiz kerak. Nogironligingiz yo'qligi bu sizning aybingiz emas. Siz shunaqa dunyoga kelgansiz. Mayli. Ko'rib chiqamiz nomzodingizni. Qanaqa bir sizni o'zingizni bir alohida xususiyatlaringiz borki, bizani nufuzli mehmonxonamizda ishlash mumkinligiga guvohlik bersa. Sarosimaga tushdi. Demak, alohida bir xususiyatlaringizni sana bera olmaysiz. To'g'ri tushuning, do'stim. Faqat mendan xafa bo'lmang. Bizani mehmonxonamiz Toshkentdagi eng nufuzli mehmonxonalardan. Va bizga keladigan mehmonlar ham shunga yarasha juda ham nufuzli insonlar. U nufuzli insonlar kelib sizda nogironlik yo'qligini va bizda ishlayotganingizni ko'rsa, bizni mehmonxonamizdan aynib ketishlari mumkin. Biz mijozlarimizni yo'qotishni istamaymiz. Bir imkon bering. To'g'ri tushuning, do'stim. Sizning holatingiz bu sizning aybingiz emas.
من تورو چی نمن سیز هم شنه پیرالگن سیز نادران لگیز یوغ لگی بو سیزگی اینکان بیرشمزگی دوسقل لگ قلده خفه بومی سیزگی قنقنگی بر مادی یو که ده باشقه چه یاردم کری بولدیمان بوسه اوزمگی کل مراجعت قلوریم اوزم سیزگی یاردم بیردرم اشلمی اشلم نمقل اسیز دولت بیروتگن نفقه سیزگی یتمیدم بیزده مزه قلب راحت لنب حیات گیجرین اوزه سیزده که آدمله اشلش شردم است دولت بیروتگن پینسیان اوزی هم یه تبار درده سلگه سابولین اسلام علیکم اینده ارکیک اوز اشخانه سده مقصه بولده باشنه Rezume. Axlat chelakdan yig'jimlangan qog'ozni oldi. Ha, mana topildi. Topildi. Bularga aniq telefon qilishimiz kerak. Go'shakni ko'tarib, shoshilinch bilan qog'ozdagi raqamlarni terayapti. Halo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mamanova Akmaral siz bo'lasizmi? Rezumeyiz bilan tanishib chiqdim. Ha. Siz aynan biz izlagan xodim ekansiz. Tabriklayman. Ertaga soat 9 da ishxonani siz tutamiz. Rostdan. Va rahmat kattakon. Ishga qabul qilindingiz. Xursandman. Qabulatingiz rahmat. Sog bo'ling. Rejissor Dilmurod Yusupov, ssenariy muallifi Dilmurod Yusupov, Muhabbat Rahimov, operator Azizjon Qosimov, montaj va musiqa Azizjon Qosimov. Rollarda Rasuljon Ergashev, Durdona Shavkatova, Ahmaral Mamanova, Ulug'bek Mamatxanov, Sabohat Saipova, Mamurjon Axlidinov, Azizjon Arip, Noza Abdusalomova. Film Civil Rights Defenders tashkiloti tomonidan moliyalashtirilgan va Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda suratga olingan.